Sizleriniz aslında aramızda taklif etmemiz demek ki tuvalin Şükürhan Burhanov sizler için küyleydi. Merhamet, aramızda Şükürhan Burhanov. Moyda uç taktim edadı sıvara drum. Osmanda ay bo'lgan kecha mening sevgim bo'lgan kecha osmanda ay bo'lgan kecha mening sevgim bo'lgan kecha men yig'ladim men yig'ladim sening qiying bo'lgan kecha men yig'ladim men yig'ladim sening qiying bo'lgan kecha odamlarga to'lgan ko'cha yor-yor aytib kelgan kecha odamlarga to'lgan ko'cha yor-yor aytib kelgan kecha men yig'ladim men yig'ladim sening qo'ying bo'lgan kecha men yig'ladim men yig'ladim sening qiying bo'lgan kecha osmonda oy to'lgan kecha mening sevgim bo'lgan kecha osmonda oy to'lgan kecha mening sevgim bo'lgan kecha men yig'ladim men yig'ladim sening qiying bo'lgan kecha men yig'ladim men yig'ladim sening qiying bo'lgan kecha